Bugungi kunda aholini ish bilan ta'minlash, yangi ish o'rinlarini yaratish, qonuniy mehnat faoliyatiga jalb etish dolzarb masalalardan hisoblanadi. Mamlakatimizda sohaga doir belgilangan vazifalar tizimli ravishda bajarilib, aholi, ayniqsa yoshlarni ish bilan band qilishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Amudaryo tumani kambag'allikni qisqartirish va aholi bandligiga ko'maklashish bo'limi tomonidan doimiy tashkil qilib kelinayotgan mehnat yarmarkalari natijasida ko'plab ishsiz fuqarolar ish bilan ta'minlanyapti. Joriy yilning 6-iyun kuni o'tkazilgan bo'sh ish o'rinlar mehnat yarmarkasi tuman kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi binosida majburiy ijro byurosi tuman bo'limi hamda tuman ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya bo'limi bilan hamkorlikda tashkil qilindi. Mazkur mehnat yarmarkasida tegishli mutasaddilar hamda ish bilan band bo'lmagan aholi vakillari ishtirok etdi. Tadbirni kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi boshlig'i Rashid Salayev ochdi va olib bordi. U o'z so'zida mamlakatimizda aholi bandligiga ko'maklashish, aholini ish bilan ta'minlash hamda yangi ish o'rinlarini yaratish borasida olib borilayotgan islohotlar xususida to'xtaldi. Shuningdek, so'zga chiqqan mas'ullar tomonidan so'nggi yillarda aholi bandligini ta'minlash yo'lida joriy etilgan yangi mexanizmlarning natijadorligi, ehtiyojmand aholini mehnat faoliyatiga jalb qilishda qulay shart-sharoitlar yaratilayotgani, joylarda tegishli mas'ullar tomonidan yoshlarning mavjud muammolari hal qilinib, bandligini ta'minlash borasida qator amaliy ishlar qilinayotgani alohida qayd etildi. Mazkur yarmarkada tumanimizda faoliyat yuritayotgan 29 ta korxona va tashkilotlar jami 300 dan ziyod bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etishdi. Mehnat yarmarkasiga tuman hududida istiqomat qiluvchi ishsiz fuqarolar, jumladan aliment bo'yicha qarzdorligi mavjud bo'lgan hamda jazoni ijro etish muassasalaridan qaytgan aholi vakillari, shuningdek, ishsiz yoshlar va bandligi ta'minlanmagan oliy ta'lim muassasalarining bitiruvchilari tashrif buyurdi. Mehnat yarmarkasida 50 dan ortiq mehnatga layoqatli ishsiz fuqarolar ishtirok etishdi. Ularning 21 nafari doimiy ishga joylashtirilgan bo'lsa, 4 nafar yoshlar haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb qilindi. Yarmarkada bo'sh ish o'rinlari bilan tanishdim. Keyin o'zimga ma'qul bo'lgan obodonlashtirish boshqarmasiga ishga joylashdik. Shu mehnat yarmarkasi xizmat xodimlariga rahmat. Shunday tashkilotchilarga ham rahmat, sog' bo'ling. Shuningdek, kasbga o'qitish hamda mehnat qonunchiligiga doir masalalar yuzasidan 9 nafar fuqaroga maslahatlar berildi. Bundan tashqari, To'lqin ovulda tashkil etilgan tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha qayta kasbga tayyorlov o'quv kurslarini muvaffaqiyatli tugatgan 10 nafar fuqaroga maxsus sertifikatlar topshirildi. Bu kabi mehnat yarmarkalarida aholining ishsiz qatlami, ayniqsa yoshlar va ayollarning bandligi ta'minlanishiga, ularning daromad topishiga ko'maklashish va turmush sharoitini yaxshilash imkonini beradi. Natijada jamiyatda ishsizlik kamayib, ko'plab ko'ngilsiz holatlarning oldi olinishi mumkin. Tadbir davomida mas'ullar tomonidan fuqarolarning mehnat qonunchiligiga doir barcha savollarga tegishli javoblar qaytarildi hamda ishga joylashish yuzasidan zarur tavsiyalar berildi. Men bugun mehnat yarmarkasiga keldim. To'qinoviyda tashkil etilgan bandlikka ko'maklashish markazidan tashkil etilgan tikuvchilik kursiga borib, bugun sertifikatga ega bo'ldim. Hakim yordamchisi tomonidan tikuv mashinasi olib, o'zimni o'zim band qilib, uyimda tikuvchilik qilib, shu oilamga daromad olib kelish niyatida sertifikatga o'qidim. Bandlikka ko'maklashish markaziga bizga shuncha sharoitlar yaratib bergan hokimimizga rahmat.